Assalomu alaykum, yana Muzaffar tog'a kanali muxlislari. Briketlarimizni tayyorlayapmiz. Briketlar tayyorlanyapti. Xudo xohlasa, оптом chilar ham ko'p olyapti briketlarni. Bemalol o'sha nimalar reklama qilishyapti, olaverasizlar. Endi o'zlari ham yasaganlar, karvon ko'p rizqi bo'lak. Kim yasab sotsa, foydalansa, biz xursandmiz. Ko'pchilikka, o'sha foydalanadiganlarga ham sotyapman. Bemalol telefon ham qilaverasizlar. Bor, xudo xohlasa, har doim bo'lib turibdi. Shunaqa narsalar ko'prog'i shu bilan shug'ullanyapmiz. Yana yangiliklar bor. Bunaqa sport anjomlarini ham nima qilsa, заказ bo'lsa qilaverasizlar. Uni ham qilaveramiz. Hali краска langan yo'q. Tayyor bo'lyapti. Narxlari o'sha O'zbekiston bo'ylab 250 ming. Ja oshirib olmadim. Narx-navo o'zlari ko'ryaptilar, hamma oshyapti. 250 ming yetkazib berish xizmati ichida, haligi pochta xizmati ichida. O'sha BTS pochta bo'lsa, o'sha BTS pochtadan chiqarib yuboramiz. Faqat bitta joyda chalg'imanglar, o'sha BTS pochtaga yo'l kirasini to'laysizlar, qancha bo'lsa. Keyin o'sha yo'l kirani 250 mingdan chiqarib olasizlar. Misol uchun, 40 ming bo'lsa, 210 ming menga tashlab berasizlar. Shuni atrofida, o'zi 200 ming bilan 210 ming orasida o'ynayveradi bu narsa. Nimaga to'g'ri kelaveradi o'zi. Hammaga bir xil tushaveradi. O'zbekiston bo'yicha hammaga почти 5-10 ming farq qilishi mumkin. Keyin o'sha hayit bayramlari bilan, shu hayit munosabati bilan ham futbolchilarimiz yutdi. Ha, undan oldingi nimamda ham qo'ydim tarjimamda. Futbolchilarimizga особый rahmat, ularga ham kam bo'lishmasin. Bu ikkita o'sha hayitlik kim shunaqa menga shu bonusga shuni bering desa, shuni telefon qilib beraveramiz. O'sha shu olardimu, juda zo'r ekanu shu. Endi hozir pulim yo'q edi, o'zi hammada pul endi uzilib qolishi mumkin. Pulim yo'q edi, hozir shuni shunaqa narsaga ishqiboz bo'ldimu, jini pulim yo'q edi deganga shu telefon qilib, bonusingiz bor ekanu ikkita desa, o'sha birinchi telefon qilganlarga nasib qilganga ikkitasi, xudo xohlasa, ha, shunday nima, endi ikkita qolibdi, o'shancha ikkita chiqarib yuborilaveradi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 91lik, 93lik, 94lik, 154 79 53.